Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Changan Farg'ona rasmiy dilerlik markazi o'z ish faoliyatini olib bormoqda. Biz avtosalonimizda to'rt xil modelimiz bor. Birinchisi Changan Uniway modeli sport komplektatsiyasida, narxi 319 million 900 ming. Keyin ikkinchi komplektatsiyamiz bor, bu Tech deb ataladi, narxi 326 million 900 ming. Avtosalonimizga kelib, bemalol bu mashinalarimizni test drive qilib, zavq olishlaringiz mumkin. Keyingi modelimiz CS 55 Plus modelimiz bo'lyapti. Bu mashinamizni hozir bu birinchi komplektatsiyasi sport, narxi 299 million 900. O'zi uchta komplektatsiyadan iborat. Ikkinchisi 324 million 900 ming, uchinchisi 339 million 900 ming. Bu tomonda qizil uchinchi komplektatsiyamiz bor, bemalol kelib ko'rishingiz mumkin. Mashinamiz bu uchinchi komplektatsiya Tech, narxi 339 million 900 ming. Naqd pulga скидка lari bor, kelsalaringiz, kelishtirib, chiroyli qilib, скидка lari bilan chiqarib beramiz. Keyingi modelimiz eng bahaybat model, bu Changan UNI-K. Bu ham eng full komplektatsiyasi hozir, narxi bu 489 million 900 ming, Tech komplektatsiya bo'ladi. Bu уже ikki turbina, to'rtta ballon tortadi, gabariti ham juda katta. Bundan keyingisi orqa tomonda buni ikkinchi komplektatsiyasi bor, u qop qora. Buni narxi 449 million 900 ming. Bu moshinamiz ham juda chiroyli, oilaviy, uzoq yo'lga va shahar ichiga ham juda mos keladigan mashina. Eng oxirgi modelimiz Changan Unity bo'lyapti. Bu modelimiz juda erkatoy, chiroyli, oldilari Lexusga o'xshaydi. Buni ikkita komplektatsiyasi bor. Bu hozir 359 million 900 ligi, birinchisi bor 339 million 900. Bu mashinamizni ham bemalol kelib, naqd pulga, avtokreditga и рассрочка ga xarid qilishlaringiz mumkin. Bizni eng qiziq mashinamiz Changan Uniway modeli sportkar. Ichlarini ham ko'rsating, ichlari ham juda chiroyli. 1.5 turbinada bo'ladi, 7 sekundda 100 ga chiqadi, yoqilg'i sarfi 7,5 litrda tashkil qiladi. Bu mashinada boshqacha bir taassurotga ega bo'lasizlar, kelib test drive qilib ko'rsalaringiz. Ходовой lari judayam yumshoq va hamma mashinamizni 360 gradus kamerasi bor, ham заводской видеорегистратор, полный запись qiladi, ichida o'zida fleshkalarigacha bor. Orqada chiroyli spoylerlari bor. Masalan, kilometriga 7 sekundda 100 ga chiqadi va tezligi 90 dan o'tganda bu avtomatik o'zi chiqadi, sekinlashganingizda yana kirib ketadi. Avtosalonimizga tashrif buyurib, avtomobil xarid qilgan mijozlarimizga hozir aksiya bo'lib o'tyapti: Dubayga ikki kishilik chipta yutib olishingiz mumkin va undan tashqari maishiy texnikalar sohibiga aylanishingiz mumkin. Avtosalonimizga tashrif buyurib, har kuni ertalab 9 dan va kechki 8:00 gacha ish faoliyatini olib boramiz, bemalol kelib test drivedan o'tishingiz mumkin.